Assalomu alaykum hammaga. Ali sertifikat birinchi masala yechimi. Avtomobilning boshlang'ich tezligi 10 metr taxmin qilgan. Tezlanishi, demak, -2 metr taxmin sekund qilib keting. Bu qancha masofa bosib to'xtashini aniqlang. Demak, birinchi masala yechimi. Xo'p. Bu shunchaki tormozlanish yo'li formulasiga qo'yishimiz yetarli. Ya'ni S teng 0 kvadrat taxmin A. Bunu 10, 10'nin kvadratı taksit 2 kub etirilgen. Demek ki bu bize 25 degen cevabı verildi. Yani bu A cevabı bular 2. İkinci masala içimi. Sıllık horizontal sırtta turgan 5 kilogram masalı cisimge 20 newton ve 25 newton küçükler tasar kılmaqdı. Cisimin minimal tezlanışını anıqlayın. Baklamız. Demek paras kılamız. Bana şu yurdu bir cisim kurdu. Misol uchun demak 4 burchak shaklidagi bir jism. Mana shu jismga kuch ta'sir qilmoqda. F1 va F2. F1 va F2 kuchlar ta'sir qilmoqda. Va ular orasidagi burchak alfa ga teng. Bu holatda bu kuchlarning natijasi F natijasini bilamizki, shu formula asosida topiladi natijaviy kuch. Ya'ni vektor yig'indi shaklida topiladi. Bu yerda vektor yig'indini qadar holatga keltirganimizda kosinuslar teoremasiga aylanib qoladi. Buni hamma biladi. Endi bu holatda minimal tezlanishni topish uchun A teng F natijaviy taqsim M qonuni bo'yicha F natijaviyning minimal qiymati ikkita kuch o'zaro qarama-qarshi yo'nalishda bo'lgandagini bo'ladi. Ya'ni F1 o'ng tomonga, F2 chap tomonga bo'lishligi mumkin. Chunki farqi yo'q, orasidagi burchak 180 gradus bo'lishligi yetarli. Shundagina tezlanish minimal qiymatiga ega bo'ladi. Natijaviy kuch demak, kuchlarning ayirmasiga teng, ya'ni 55 ayrilgan taqsim massa esa 5 kg. 55 dan 20 ni ayiradigan bo'lsak 35, 35 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, demak 7 metr taqsim sekund kvadrat va bu B javobda ko'rinib turibdi. Üçüncü masala. 7200 metr balandlıkta 216 km taksim soat doimiy tezlik bilan uchayotgan samolyotning potensial energiyasi kinetik energiyasidan necha marta katta? Demak, qanaqadir n marta katta deb olamiz. Potensial energiyasi mgh, kinetik energiyasi esa mv kvadrat taksim 2. Buni soddalashtirib oladigan bo'lsak, 2gh taksim v kvadrat degan formula kelib qoladi. 2 kere 10 ko'paytirilgan h 7200 metr. 216 km taksim soatdan metr taksim sekundga o'tadigan bo'lsak, bu 60 metr taksim sekund bo'ladi. 60 ning kvadrati esa 3600. 3600 bilan 7200 qisqarganda tepada 2 qoladi. 2 kere 2 4, 4 kere 10 esa 40. Demak 40 marta farq bor ekan va bu D javobga to'g'ri kelib turibdi. Davom etamiz 4-chi masala yechimi. Demak, grafikda to'g'ri chiziqlar harakatlanayotgan jism tezligining o'zgarishi tasvirlangan. Grafikning BC qismida bosib o'tgan masofani aniqlang. E'tibor qaratamiz, B nuqtadagi tezlik 25 metr taqsim sekundga to'g'ri kelib turibdi va u 40-chi sekunddagi tezlik. C nuqtadagi tezlik esa o'z navbatida 20 metr taqsim sekundga to'g'ri kelib turibdi va bu 55-chi sekunddagi tezlik. Endi bu holatda bosib o'tilgan masofa mana shu grafikning yuziga to'g'ri keladi. Demak, buni yuzasi topib qo'yishligimiz yetarli bo'lib qoladi. Yuzasi bu trapetsiyaning yuzi bo'lganligi uchun S teng demak bir tezlik, mana bu uzunlik nechchi? 20. Bu uzunlikchi 25. Demak, 20 ga qo'shamiz, 25 2 ga bo'lamiz va trapetsiyaning balandligi esa 40 dan 55 gacha bu 15 bo'ladi. Shuning uchun buni ko'paytiradigan bo'lsak, 137.5 metrga to'g'ri keladi va bu D javob ekanligi bizga ma'lum bo'lib qoladi. Xo'p, tormoz, demak 5-chi masala deymizmi? Tormoz bergan avtomobil asfaltda 25 metr iz qoldirib to'xtagan. Agar g'ildirak bilan asfalt orasida hech qanday yechim qilinmasa, avtomobilning dastlabki tezligini toping. Demak, bu ham tormozlanish yo'li formulasiga tushadi. Tormozlanish yo'lining formulasi V kvadrat taqsim 2 mu sh ekanligi ma'lum. Bu yerdan buni topadigan bo'lsak, Qozosti 2 mu ga ko'paytirilgan test set bor ekan.
Demek ki bunu soruyla koyalımız. 2 küp aydırılınca mu 0.45 yüzde 10. S ise 25 metrekareli malum. Hop. 2 kere 0.45 0.9. 0.9 kere 10. 9. 9 kere 25'ten aldız. 3 kere 5 aldız. 3 kere 5 ise 15 metre taksit. Bu. Ve cevapki doğru keler iken. Keyingi masala. 6. masala demek. 1.2 metr uzunlikdagi chilvirga bog'langan 0.9 kg massali shar vertikal tekislikka aylantirilmoqda. Pastki nuqtada sharning tezligi 4 metr taxmin bo'lsa, shu paytda chilvirning taranglikini toping. Demak, uzunligi 1.2 metr uzunlikdagi chilvirga bog'langan shar. Oddiy chilvir mana oddiygina ip, hozir o'shqami qoldi, buni o'chirmasak bo'lmaydi. Demak, uzun ip bor mana, uzunligi demak, keling 1.2 metr. Bu gen silverge sistem olsun gen M masalı ve bu M 0.9 kilogram değil nokta ve bu vertikal fikslikte aylantırılmakta. Pastki noktada şarın kezilgi vetin 4 metr taksit tipon. Bolsa şu payda çılgının taranligini toping. Şu vaqtda mana bu taranligini nima yeting bular? Agar aylantirilmagan holatda tinch holatda turganda edi, pastki mj og'irlik kuchi bo'lar edi. Endi aylantirilayotganligi uchun pastga qaysi kuch ham bo'ladi? Ya'ni markazdan qochma kuch ham bo'ladi. Markazdan qochma kuch ham mavjud bo'lganligi uchun ipning taranglikni mj plus mv kvadrat taqsimlaydi. Ya'ni mj plus f qochma kuchga teng bo'ladi. Mana shuni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, 0.9 ko'paytirilgan 10 qo'shilgan 0.9 ko'paytirilgan 1.4000 kvadrat taqsim 1.2. Bu nechi bo'lsa o'sha. Mana shuni hisoblab qo'yish yetadi. 7-chi masala. Rasmda tasvirlangan vaznsiz bloklarga M va 2M massali shildir osilgan A sharchi J taqsim 2 izlanish bilan yuqoriga, B sharchi esa J taqsim 2 izlanish bilan vertikal pastga harakatlantirilmoqda. F1 taqsim F2 nisbatini toping. Birinchi holat uchun tenglama olamiz. Modomiki mana bu ip F1 kuch bilan tortilmoqda ekan, demak mana bu tarafga ham F1 kuch tepaga tortilmoqda. Tamam, bu mana bu tomonni hisobga olmasa ham bo'ladi. Ya'ni mana shu chizmaga qarash yetarli. Mana shu. Demak, mana shu tizim F1 kuch bilan yuqoriga tortilmoqda. Pastga qaysi kuch bor? Pastga mg bor. Demak, F1 dan ayiramiz mg ni, natijaviy kuch m kare taqsim 2 ga teng. Bu chizmaga qaraymiz. Bu chizmada F2 bilan pastga tortilmoqda ekan, demak yuqoriga F2 bilan tortilmoqda. Pastga qaysi kuch bor? Pastga 2mg kuch bor. Demak, pastga yo'nalgan 2mg kuchdan, 2mg kuchdan ayiramiz yuqoriga yo'nalgan F2 kuchni. Natijaviy kuch esa, demak 2m ko'paytirilgan J taqsim 2 bo'lib kelyapti. Mana bu holatda demak F1 teng J taqsim 2mg, mana bu holatda esa F2 teng 2mg dan mg'ni ayirsak, demak mg'ning o'zi. Demak bu yerda f1 taqsim 2 emas, 3 taqsim 2 nisbatini berar ekan va bu bizda d javobga to'g'ri kelib turibdi. 8-chi masala ichimi? Bino bir nechta grand ustunlarga ega bo'lib, har bir ustunning hajmi shuncha, asosi shuncha, shuncha, shuncha bo'lsa, devorga, poydevorga qancha bosim berishni aniqlang. Bizda P teng F taqsim S degan formula mavjud. F ning o'rniga mg ko'paytirilgan S formulasini qo'yamiz. F ning o'rniga mg formulasini va S ning o'rniga S ni olib qo'yamiz. M bu yerda ro ko'paytirilgan V ga teng, ro vg taqsim S bo'lar ekan. Ro 1800, V 10, S 1.4. Nechi bo'lsa o'sha. 9-chi masala. Suvning sirtidan 5 metr balandda quvvatli suruvchi nasos o'rnatilgan. 9-chi masalada demak mv kvadrat taqsim 2 mg hashimiz, ya'ni hash balandlik 0 ga teng bo'lgan momentda uning tezligi maksimal bo'lgan. Hash bu yerdan v ni topadigan bo'lsa, kimni qisqa ketadi? H formasi kelib qoladi. 10-chi masalada to'lqinning demak tarqalishi misol uchun 1-chi va 3-chi dunyiklar orasidagi masofa deyilgan.
Birinci ve üçüncü düğünlükler arasındaki masofada ikide tolgan uzunluk mavcud. İkide tolgan uzunluk bu ikide düğünlük arasındaki masofada. Demek ki birinci ve üçüncü düğünlük arasında ikide tolgan uzunluk mavcud. Bu yerde masofa 20 santimetre bo'lganligi uchun umumiy masofa demak bitta lemda bizaga 10 santimetre bo'lar ekan. Yozib olamiz, lemda teng 10 santimetre yoki 0,1 metr. Tarqalish tezlik 0,1 metr taqsim sekund bo'lganligi uchun lemda teng va ko'paytirilgan davr, bu yerdan davrni topaylik desak, lemda taqsim v, ya'ni 0,1 ni 0,1 ga bo'lsak, bizga 1 sekundni keltirib chiqarar ekan. 11-chi masalada idil gazning bosimi va zichligi bor, o'rtacha kvadrat so'ralgan. O'rtacha kvadrat tezlik, demak v o'rtacha teng nima? Izdosi 3 p taqsim ro degan formulaga bor. Mana shu formulaga qo'yib bemalol so'zib borish mumkin. 3 ko'paytirilgan p 2,5 ko'paygan 10 darajasi 5, ro esa demak 12 bo'lib turibdi. 3 bilan 12 qisqar pasti 4 qoladi. Tepani ham pasti ham yo'q, kat emas. 2,5 kere 15'te 25 kere 14 deb olaman. 25'ten 5 çıkadı, 14'ten 12 çıkadı. 4'ten 2 çıkadı. 500'de 2 kere bulursak, bizge 200 metre taksim sekund kilip çıkar iken de bu. 0,4 kilogram massalı alüminin verilgen, bana şu alümininin ıslık sığımını topin. Islık sığımı, karıştırma ıslık sığımının cisim massasını koyutması getirin. Alüminiyum solishtirma ıslık sığımı 900 bo'lganligi uchun 900 ni 0,4 ga ko'paytiramiz. Bu demek 260 bo'lib chiqadi. 13. Yopiq idishdagi azon shunaqa harorat turibdi. Qanchadir vaqtdan so'ng barcha azon kislorodga aylandi va idishdagi harorat shunchaga pasaydi. Xo'p, Mendeleyev klapiron tenglamasini tuzib olamiz. Mendeleyev klapiron tenglamasi bo'yicha birinchi holatda P1V teng bo'lgan m taqsim maylamasi 1 r kare t1. İkinci holatda esa p2v teng bo'lgan m taqsim maylamasi 2 r t2. Bu yerda massalar o'zgarmaydi çünkü hiç narsa birdaniga yo'q bo'lib ketishi mumkin emas. Shuning uchun bir gaz ikinci gazga ya'ni aylanganda uning massasi o'zgarmasdan saqlanadi. Faqatgina maylamasi o'zgaradi çünkü u boshqa turdagi gazga aylanyapti. Hajm o'zgarmas çünkü bu yopiq idish deyilyapti. Ya'ni uning hajmi o'zgarishi haqida biron bir masalada alomat yo'q. Temperatur o'zgarganligi haqida alomatlar bor. Bu sistemani demak, shunchaki qisqartiraveramiz. Bo'ldim degan narsa yo'q bu yerda. Shunchaki qisqartirdim va bu yerda P1 teng bo'ldi T1 taqsim maylamasi 1 ga. P2 teng bo'ldi, demak P2 taqsim maylamasi 2 ga. Hisoblab olamiz. T1 720 degrasi Kelvin o'tkazsak 1000 bo'ladi. 1000 taqsim azonning maler massasi, hop 12 nima edi? H2O'dagi 12 16 idi. 16 kere 3 bo'ladi, 16 kere 3 48 bo'ladi. Peki 600 gradusga pasaydi. Gacha bo'lganda 600 plus 270 qilardik. 600ga pasayganligi uchun demak 1600 bersak 400 bo'ladi. 400 taqsim maler massasi 2. O 2 ni kinichi 16 kere 2 32 bo'ladi. Bular qisqartiradigan bo'lsak, hop tepani pastini bir xil qisqartiraversak bo'ladi. Tepani 1000 taqsim, xo'p 16 ga qisqartirsak bo'ladi. Bunda esa 400 taqsim kech qoladi. 16 ga qisqartirsak 2 qoladi. 2 ta 0 bilan 2 ta 0 qisqartiraveramiz. 10 taqsim 3 3 4 taqsim. Xo'p endi foizini topish uchun mana bu demak 2 bo'ldi. Mana bu 10 taqsim 3 qoladi turibdi. Foizini topish uchun P2ni P1ga bo'lamiz. P2ni bo'lamiz 10 taqsim 3ga. 3 deb chiqadi 6 taqsim. 6 taqsim bo'lgani buni foizga o'tkazadigan bo'lsak, demak 60 foiz bo'ladi. 60 foizini tashkil qildi. Necha marta, necha foiz kamaydi? 40 foiz kamaydi. 14. Asosning shuncha va vertikal joylashgan sindirdagi shuncha masal poshna o'tdi. Geliy gaz bor. Geliy gazi izoboriga kiritilganda poshna chiqarildi. Gaz kengashdi. A teng mg taqsim s qo'shilgan 0 ko'paytirilgan A teng k delta v. Delta v bo'lsa s kare delta h. Nimaga bunday bo'ldi? Demak, silindr shaklidagi bir idish bor ekan. Idishning ustida demak poshna bor. Poshnaning tagida gaz bor. Mana bu gaz,
Ning bosimi nima getingizsa, mana shu gazning bosimi mana bunga teng. Nimaga? Ikki tepada bosim bilan pastdagi bosim teng bo'lmasa, bu tinch turmaydi mana. Tinch turmaydi. Endi tepadan berayotgan bosim ham tonalga teng, ya'ni atmosfera bosimi ham mana buning pastga berayotgan kimji taqsim tez bosimi, ikkala bosimlar yig'ilmasa, gazning bosimi teng. Demak, bosim kara, ya'ni atom P delta B, P mana, P delta B demak to'lib oldingiz bo'lsak, bu ekan mg 100 s 10 metre kare 10 derecesi 5 kaytarılgan s 10 minus delta h ise 0,3 metre iken ve bunu hesaplayalım cevap doğalmış cevap çıkar iken ve cevap ki doğru gider iken 15. soru 19 gradus Selsiya haroratli. Demek mana bu 19 gradus Selsiya harorat mana bunga to'g'ri kelyapti. 16,3 ekan zichlik. 16,3 bo'lishi kerak zichlik. Hozir esa massa yetmayapti. 34,5 ga qo'shamiz qanaqadir mx ni. Shunda uni hajmga bo'lsak, ya'ni rotning m taqsim v qildik, massa qo'shdik, shu qolibdi. Endi yetadi. Mana shu yerda mx topadigan bo'lsak, 5 kere 16,3 bizga 5 kere 3 15 beretti, 6 kere 3 4 7 5 kere 5 6 8 81 bütün 5 ayrılgan 34 bütün 5 ne bir arada bu bizge yarına yaklaşık 47 gram çıkar iken ve bu B cevap ki doğru kiraz 16 Zariyatlı cisimge tasarruf tutki 2'de küçük niyatlı cevap üstüne getirin ve garizmital inerken eğer ağırlık düşmüşe bulsa elektromagnetin tasarının modunu anlayın. Demek ki hazırlığı halatı natıcevi küçük garizmital inerken ve 32 Newton, 50 Newton. Kuşların tahsil etkenliğinin birincisi 24 Newton ve o mg pas kimilgenliği anı şu halatta elektromagnetin tasarının madalına yapın. Yani ikinci küçük rol yaptı. İkinci küçük albatta mana bu küçük oladı. Demek ki çünkü mana şu küçüğün mana şu küçüğün vertikal tahsil etkisi mana bu. Çünkü mana şu bilen mana şunun fark etken bunun mana bu vertikal küçüğü bilen vertikal kısmı bilen bunun vertikal kısmı mana bunun uzun yani fark etken bunun garizontalı ise mana buning gorizontal mana bunga teng 32. Endi mana bu kuchni bu yerga ko'chirib kelib qo'yadigan bo'lsak, mana shunga teng bo'ladi. Demak, bu kuch ikkalasining pifagorga aylanib qoladi. Pifagorga va bu 24 ning kvadrati qo'shilgan 32 ning kvadratining o'ziga teng. Bu esa 40 ni beradi. 17-chi masala, retsa silgich tapga surilsa ampermetrning ko'rsatishi qanday o'zgaradi? Tapga surilsa qarshilik uzunlik kamayadi, uzunlik kamaygan ekan. Erting Royal taqsim S formula bo'yicha qarshilik ham kamayadi. Qarshilik kamaygandan keyin I teng U taqsim R formula bo'yicha R kamaygani uchun I oshadi. Demak, oshadi degan javob bu yerda qo'yishimiz yetarli bo'ladi. 18. 200 metr to'lqin uzunligida ishlaydigan radiostansiyani ishlash uchun 6 MHz sastligi so'zlangan radioprayonlik sxemasini sig'imi qanday o'zgartirish kerak? Demak, 200 metr to'lqin uzunligida ishlayotgan stansiyani ishlash uchun qanaqa to'lqin uzunlik kerak? Shunday to'lqin uzunlik kerakki, uning nyusi demak, lambda taqsim sigga teng bo'ladi. Lambda bu yerda demak 200 metr, 200 metrni bo'lamiz 2 kere 10 darajasi 8 ga. Bo'ladigan bo'lsak, bu bizga xato ketdi. Bu sa taqsim lambda bo'lar ekan. Ya'ni mana buning minus birinchi darajasi, buning ham minus birinchi darajasi. Ne bo'ldi? Lambda tengsiz taqsim mu to'g'ri. Demak 3 kere 18 ni 200 ga bo'ladigan bo'lsak 1,5 MHz kelib chiqadi. 1,5 MHz sastdan ish uchun hozirgi 6 MHz sastani 4 marta kamaytirish kerak. 4 marta kamaytirish kerak bo'ladigan bo'lsa 1 taqsim 2 kelsa Elsa formula bo'yicha buni 4 marta kamaytirish uchun maxrajni 4 marta kamaytirish kerak. Maxraj 4 marta oshishi kerak. Maxraj 4 marta oshsa kassadan qiymat 4 marta kamayadi. Maxraj 4 marta oshishi uchun ilzosi 16 marta oshishi kerak. Demak, biz javobni belgilab ketish kerak bo'ladi. 19. Sig'imi S bo'lgan gazli havo kondensatori dezinfeksiyaga ehtiyojli bo'lgan modda kiritildi. Bu kondensatorda CX sig'imli kondensatorni ketma-ket ulaganda batareyaning umumiy sig'imi S taqsim 2ga teng bo'ldi. X sig'im topilsin. S sig'imga deltrisinirchanligi ixtisom bo'lgan modda kiritilganda S teng
Y0 s taqsim d bo'lganligi uchun hozir bu mana bu c emas. Hozirgi holatda mana bu c yo'q bo'lib turibdi. Ya'ni c mana shunga teng. Endi y kiritilgandan keyin bu c ga teng bo'lmay qoladi, to'g'rimi? Y kiritgandan keyin bu y kara c ga teng qoladi. To'g'rimi? Bu taraf y kelsa, bu ham y ko'tarilib qoladi. Demak, y bo'lgan modda kiritilgandan keyingi sig'im mana shu. Bunga cx sig'imli kondensator ketma-ket ulangan. Ketma-ket ulanganda umumiy sig'im c1 c2 taqsim c1 plus c2 teng natijaviy sig'im nimaga teng qo'ygan? Umumiy sig'im c taqsimga teng qo'ygan. Mana shu yerdan cx ni topadigan bo'lsak, bular qisqarib ketdi. 2 bu yoqqa, bu yoqqa ko'paytiriladi. 2 ta y c2 teng y c plus c2 formula bo'ladi. Cx bu yoqqa ayirib o'tadi, natijada cx bo'ladi. Epsilon c taqsim 2 ta epsilon minus 1 formula kelib chiqar ekan. Bu A javobga to'g'ri kelar ekan. 20-chi masala. Zaryadlari shuncha bo'lgan 2 ta nuqtaga zaryad havoda bir-biridan shuncha masofada turibdi. Ularni 10 santimetrgacha yaqinlashtirildi. Bu jarayonda bajarilgan ishni toping. Zaryadlar qanaqadir r masofada turgan payti ularning potensial energiyalari bo'ladi. Birinchi holatdagi radius r1, ikkinchi holatdagi radius r2 ekan. Bu ko'chirishda bajarilgan ish albatta energiyalar ayirmasiga teng bo'ladi. Demak, birinchi holatdagi energiyadan ikkinchi holatdagi energiyani ayirib tashlaydigan bo'lsak, bu bizga ishni keltirib chiqadi. Demak, ish teng bo'lar ekan k q kvadrat taqsim r1 ayirilgan k q 2 k q kvadrat taqsim r2. Zaryadlar bir xil. Zaryadlar bir xil, shuning uchun demak k kub kvadratni chiqarib oladigan bo'lsak, 1 taqsim r1 minus 1 taqsim r2 formula kelib chiqadi. K 9 kara 10 darajasi 9 ga teng. Zaryadlar 3 kara 10 darajasi minus 8 kvadrat, 9 kara 10 darajasi minus 16 ko'paytirilgan. 1 taqsim, demak 50 santimetr bo'lsa 0.5 ayrilgan 1 taqsim 0.1. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 1.5 ga bo'lsak 2, 1 da 0.1 ga bo'lsak 10, 10 dan 2 bo'lsak 8, 9 81, 81 kere 8, 8 kere 8, 8 13. Ne kadar cevap var mı? Var. Siz cevap ile bir duram. 21. Kimyovi tok manbeyinin yukası var. Demek bu yuka manbeyi. Çıkarışlık var. Manba zancırki 2 amper tok bir etken bulsa, onun kutularda kuşanış. Kutularda kuşanış informas, y minus e kere kisikin eğer formülerden topladı. Y 6 e 2 x kenar 1 taqsim 4. Demak bu 5.5 bo'lar ekan. 22-chi masala. Alyuminiydan yasalgan sim 0 gradusdagi qarshiga shunchaga teng, uning qarshiligi 200 gradusda qanchaga ortishini aniqlang. Qanchaga ortishini aniqlang. 200 gradusdagi qarshilikning formulasi r ning r0 1 plus alfa t. 0 gradusdagi qarshilik r0 ning o'zi r0 plus r0 ko'paygan alfa t. Qanchaga ortadi? Mana bunchaga ortadi. Mana shuni o'zini hisoblab qo'yish yetadi. Demak, r0 bizda 0.5, alfa 0.0028, t 200. Shuni hisoblaydigan bo'lsak, 200 ning 2 ta 10 bunga berib yuboraman. 0.28 bo'lib qoladi. 2 ni 2 yarim ko'paytirsak 7 bo'ladi. 7 kara 0.28 necha bo'ladi? Raskrit 56, 57, 72, 14, 19, 1.96. Javobga to'g'ri kelar ekan. O'lchamlari 2 cm va 3 cm bo'lgan to'g'ri turibsa shakldagi ramka endi 3 cm bo'lgan magnitmani turibdi. Ramkadan 2 amper tok o'tganda unga ta'sirlatgan maksimal kuch momenti qanday topiladi? Maksimal kuch momenti EBS formulasini topiladi. I 2 b 10 s 2 kere 3 2 kere 3 6 6 kere 2 12 12 kere cevap var mı? Var mı? 24. Elektron magnit maydonda y o'qi bo'ylab harakat qilmoqda. Lorentz kuchi x o'qiga qarshi kelgan bo'lsa, magnit maydon yo'nalishini aniqlang. Demak, elektr magnit maydonda elektron y o'qi bo'ylab harakat qilmoqda. Yuqoriga y o'qi, gorizontal x o'qi va mana bu tomonga z o'qlari yo'nalgan deb faraz qilamiz. Lorentz kuchi x o'qiga tomon yo'nalgan, elektron yuqoriga harakat qilyapti v tezlik bilan. Endi manfiy zaryadlarga ta'sir qilayotgan Lorentz kuchini o'ng qo'l qoidasidan foydalanib topishimiz ma'lum. Mana shu yerga qo'lni qo'yadigan bo'lsak, kaftimiz endi Lorentz kuchi x o'qi bo'ylab yo'nalganligi uchun
Kaftımız demek mana şu ekran pikseli bo'ylab kaftımız mana kaftımız qasi bosh barmoqni shunday yo'naltiramizki x o'qiga qarshi bo'lishi kerak. To'g'rimi? Chunki aytib qo'yibdim, Lorentz kuchi bosh barmoq yo'nalishida bo'lgani uchun bosh barmoqimizni x o'qiga qarshi yo'naltiramiz. V tezlikni esa 4 ta barmoq yo'naltirish kerak. Demak, shunday qo'limiz bilan ekranni yopgandek bo'lamiz va bunda induksiya yo'nalishi qayerga bo'ladi? Induksiya yo'nalishi kaftimizga kiruvchi bo'lganligi uchun bu z o'qi bo'yicha, ya'ni ekrandan biz tomon yo'nalgan bo'ladi. Z o'qi bo'ylab B javob to'g'ri kelar ekan. 25. 8 Georg aktif, 9 Georg istagan o'yinchi. Georg induktiv qarshiliklarni ketma-ket bo'lib zanjir tuzilgan. Zanjir qutilarga effektiv qiymati 140 volt bo'lgan o'zgaruvchan tok ulangan. Shu holatdagi, demak, foydali quvvat topilsin deyilgan ekan. Xo'p, birinchi holatda biz umumiy qarshilik topishimiz kerak. Umumiy qarshilikning topish formulasi qanaqa bo'lar edi? R aktiv qarshilikning kvadrati qo'shilgan induktiv qarshilikdan sig'im qarshilikni ayiramiz. 3 minus 9 ning kvadrati, 6 ning kvadrati, 36, 8 kvadrat, 14 kvadratlarni qo'shib plus qilgan bo'lsak, bu bizga 10 Georg, demak umumiy qarshilik 10 Georg ekanligi bizga ma'lum va mashhur. Endi esa foydali quvvatning formulasi, demak foydali quvvat I effektiv, U effektiv ko'paygan kosinus tan. Demak, hozir bizda I effektivimiz U taqsim R bo'ladi. Mana bu ham U taqsim R bo'lgani uchun U kvadrat taqsim R desak bo'ladi. U kvadrat taqsim R deymiz. 10 kvadrat plus 40 kvadrat taqsim R 10 ko'paygan kosinus tan esa nima bo'lib turadi? Kosinus pi. Kosinus pi emas. R aktivning R umumiyga nisbati. Mana bu R umumiy deb. To'g'rimi? Demak, R aktivimiz 8, R umumiyimiz 10. Mana shuni hisoblaydigan bo'lsak, 1714 degan javobni olamiz. To'lqin uzunligi lambda bo'lgan nur optik ishligi 4 taqsim 3 bo'lgan suyuqlikka tushmoqda. Bunda nurning chastotasi qanday o'zgarishini aniqlang. Chastotasi o'zgarmaydi va bu tez javob bo'ladi. To'lqin uzunlik va tezlik o'zgaradi, ammo chastotasi o'zgarmas, saqlanadi. Linza o'zidan 40 sm masofada joylashgan buyumning 2 marta ishlashgan mavhum tasvirini hosil qildi. Bu holatda linzaning optikasini aniqlang. Xo'p, birinchidan optik kuchi, demak, xo'p, bu yerda katalashtirishi, ya'ni kichiklashtirish 2 marta kichiklashtirgan uchun katalashtirishi 1 taqsim 2 bo'ladi. Katalashtirishning formulasi F taqsim D bo'lganligidan hozir bizda o'zidan 40 sm masofada joylashgan bo'lgani uchun deymiz 40 f topadigan bo'lsak, demak f'imiz 20. F topib oldik. Bu yerda d teng 1 taqsim d minus 1 taqsim f formulaga qo'yadigan bo'lsak, d 1 taqsim 0.4 ayrilgan 1 taqsim 0.2 va bu sizga minus 0.5 degan javob beradi va bu b javobga to'g'ri keladi. 28 harakatdagi jismning massasi shunga teng, jismning tezligini aniqlang. Harakatlanayotgan, demak, yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda harakat qilgan jismning massasi m teng n0 uzoqda 1 minus b kvadrat taqsim c kvadrat formula bilan topiladi. M, demak, hozirda 5 taqsim 3da m0 bo'lganligi uchun m0lar qisqarib ketadi. Taqsim 5 teng bo'ladi uzoqda 1 minus b kvadrat taqsim c kvadratga. C kvadrat ko'tarib olganimizda 9 taqsim 25 teng bo'ladi 1 minus b kvadrat taqsim c kvadratga. B kvadrat taqsim c kvadrat teng bo'ladi 16 taqsim 25 va v'imiz 0.8 teng bo'lib qolar ekan va bu d javobga to'g'ri kelar ekan. 29-chi masala, shuncha kvadratning tarkibini aniqlang. Bu holatda 84 ta elektron, 209 ta neytron chiqib ketdi bu javob. Xo'p. 84 ta elektron, 125 ta neytron. Mana shu javob to'g'ri bo'lish kerak, lekin mana bu javob ham to'g'ri. B ham C ham hozir bu yerda to'g'ri. Bu meni nazarimda B ham C ham to'g'ri. Nimaga? Chunki 125 ta neytron va 84 ta proton bor. 84 ta proton bor degan 84 ta elektron ham bor degan. Ammo shu holatlarda, ya'ni testning, misol uchun o'zimning fikrimcha testning kamchiligi bor deb hisobladim va bunda ammo men sini olaman. Nimaga? Chunki pastda proton turar edi. Shunga 84 ta proton bor degan bo'lishligi mumkin.
30-chi masala. Fotoyevlikning qizil chegarasi new bo'lgan metalga sirtiga 5 new chastotali, qizil chegarasi new bo'lgan metal sirtiga esa 4 new chastotali qutb tutmoqda. Ustidan fotonlarning maksimal kengligi gaz moslashtirish Yevropa 2 1 taqsim 2 kvadrat kamani toping. Demak, bizda formula bor edi. H new teng nima? A chiqish plus kinetik. Ne chiqish ishini bajargandan so'ng bemalol xohlagan kinetik energiyasiga erishishligi mumkin edi. Endi hozir bu yerda birinchi holatda H kera new bir nima bo'lyapti? 5 new chastotali kelib tushyapti ekan. A chiqishimiz bizda H new deyishyapti, deyishyapti. Plus demak I1 kinetik energiya. İkinci holatda esa qizil chegarasi 2 new bo'ldi. Demak bu A chiqishimiz 2 ta H new bo'ladi. H kera 2 new bo'ladi. Tushayotgan energiya esa H kera 4 new bo'libdi. Plus 2. Mana bu yerda E1 demak 4 ta H new, bu yerda esa E2 emas. 2 ta H new. 4 ta H new ni 2 ta H newga bo'lsak, bizga B javob kelib chiqadi. Ya'ni 2 javob kelib chiqadi. 31. Kvadrat atomdagi 4-chi kvant holatdan 2-chi kvant holatga o'tishda nurlangan fotonning energiyasini toping. Nurlangan fotonning energiyasi. Nurlangan fotonning energiyasi E teng bo'ladi. 13.6 taqsim 2 ning kvadratdan ayiramiz 13.6 taqsim 4 ning kvadrati. Ana shuni hisoblaganimizda bizda hech chiqdi. Demak, o'shani mana bu yozib qo'yib, keyin ma'lumotni to'plab qo'ysak bo'laveradi. 32-chi masalada arqonning uzunligini o'lchagan o'quvchi natijani shunaqa deb ifodaladi. O'lchovning nisbiy xatoligini toping. Nisbiy xatolik demak epsilon harf bilan belgilang. Xohlagan harf bilan belgilayvering. Bu test tashkim so'ramaydi qaysi harf bilan belgilading deb. Delta L taqsim L0 formula bo'yicha topiladi. Delta L o'lchash xatoligi, L0 esa o'lchangan kattalik, ko'paygan 100%. Mana shu holatda demak tepaga 0.005 olamiz, pastga esa L0, ya'ni 17.2 olamiz. Ko'paytiramiz 100%. Bu bizga taxminan 0.0 chiqmadi. Bu 0.029 nimalar chiqdi? Siz javobni olishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, 30, demak 3-chi masala gazning bajargan ishini toping. Demak, gazning bajargan ishi mana shu yuzani topib ko'rishligimiz yetarli. Bu yuza qanday topiladi? Burchakning yuzi. Bu 4.0. Ko'paytiramiz. Bu 4.0. Ey, 4.0. Kelasini esa bo'lamiz. Bu 6.0 kelib chiqadi. 34-chi masala 1dan 2 o'tishda gaz qancha issiqlik chiqargan? 1dan 2ga o'tishda gaz qancha issiqlik chiqargan? Xo'p, bu holatda demak izobarik jarayon issiqlik miqdorida ham energiya ham almashadi, ham ish ham bajariladi. Birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tishda demak oddiygina ishimiz T delta V. Delta U ise I taqsim 2 A'ga teng. Taqsim 2'ga A'ga qo'shamiz A'ni. Bu I plus 2 taqsim ko'paytirilgan T delta V'ga to'g'ri kelar ekan. I 3'ga teng 3 plus 5 demak 5 taqsim 2 T delta V. P'miz 0, V'miz delta V'miz 5 ta 0 dan 0 narsa 4 ta 0 ni beradi va bu demak 10 ta 0 0 0 ekan. 34 nima bu? Bu 34 edi. 35-chi masala esa nima deyapti? 3 dan 1 ga o'tishda gazga qancha issiqlik miqdori berilgan? Gazga qancha issiqlik miqdori berilgan? Desa bu mana bu yerga yozaman, chunki mashg'ulot yo'q, bilib yo'qaman yozishga. 3 dan 1 ga o'tish holatida issiqlik miqdorida delta U plus A bo'ladi. A'imiz 3 dan 1 ga o'tgan holatda umumiy yuzda mana bu yuzaga teng bo'ladi umumiy. Bu yuzani topganimizda trapetsiyani topamiz. Birinchi trapetsiyamiz 0, ikkinchi trapetsiyamiz asosiy. Asos uzunligi demak 4.0. Ikkiga bo'lamiz, 1.2 bitiramiz, 4.0. Bu ish bo'ladi. Energiya nimaga teng bo'ladi? Energiyamiz I taqsim 2 kara T1^2 minus P2^2 bo'ladi. T1^2 minus P2^2. T1 4.0 P2^2 esa 5.0 kara 0. 5.0. Demak bu 0.0 T
taksim 2 0 0 2 taksim 2 0 0 mana bu 5 taksim 2 bu 2 demek 10 0 0 10 0 0 ga 1 yarim deb 0 0 demek 11.5 deb 0 0 1 36 masala yechimi 175 metr balandlikdan boshlang'ich tezlik bilan erkin tashlanganidan 2 sekundda 25 metr yo'l o'tdi. Sizning boshlang'ich tezligini toping dedi. Demak, bu yerda biz bilamiz test yani en sekund yo'lning formulasi bu 0,3 taqsim 2 yozma. Mana bo'ldi, o'zaro kutamiz. Bir qo'yib olarkan. Kutamiz. Şimdi bunu kilosu taksim 2 kupaygen 2 minus 4 bulaydı. Formula bu işte. Şimdi böyle de SN bor yani 25 den. Bunu kilos 5 kupaygen kere 2 minus 4. 2 minus 4'den bunu da bir yemektik. Bunu da kim bulaydı. Çünkü boşlanmış sitede 10 iken. Bana sorarken. Tüm dasılar kursu ikonunda kanca masrafı bağlı. Dastlab 4 sekundda shu 16 plus a plus a ni z ga teng plus z kvartasi hisobini topiladi demak. 7-chi masala. Yer sirtida turgan mayatning qutining uzunligi 0.5 metrga teng. Bu mayatning massasi va radiusi yernikidan 2 marta katta bo'lgan y sayyoraga ko'chirildi. Y sayyora sirti yaqinida erkin tutanishni aniqlang. Shu demak sigma m planeta taqsim r planetaning kvadrati buni yozadigan bo'lsak, planeta uchun erkin tutanishni z planetasining sigma ko'paytirilgan m'ning o'rniga 2m yer, r'ning o'rniga 2r yer, 2r'ning r'ning kvadrati esa 4r kvadrat bo'lib ketadi va bu 2 taqsim 4 1 taqsim 2 qisqarib va z taqsim 4 qoladi, ya'ni yerdagi zidan 2 marta kichkina bo'lar ekan 5 deb olsak bo'ladi. Tezlanish, tebranish davri esa miki 5 ekan ki, to'g'rimi? 5 tezlanish bilan harakatlanayotganda yuqoriga 5 bilan ko'tarilayotganda qarayinki, tebranish davrini formulasi t il taqsim j plus a edi, to'g'rimi? Planetadagi j 5 mi? Hozirgi tezlanish 5 mi? 5 plus bilan 10 bo'ladi. Yerdagi j ham 10 mi? Demak, bo'lib qo'ysak nima bo'ladi? 1 bo'ladi. Hozirsiz qo'zg'almas bo'lak orqali o'tkazilgan ingichka yuklarga og'irliklari p va 20 mm rostligini 4-chi holatdan boshlab harakatga kelganidan 2,5 sekund vaqt o'tgach 20 Nm og'irlikdagi yuk 6.25 metr masofaga pastlab pastga tushdi. Ularning tezlanishini toping. Bu yerda demak h teng a kvadrat taqsim q bo'ladi. 6.25 ning a ko'paygan 6.25 taqsim q. Demak a ning 2 metr taqsim taraylik esa m1 kere j minus a bo'ladi. Bu yerdan to'qqizinchi masalada demak 20 gradus 20 gradus Selsiy haroratda to'ymagan havo bor. Turist degan vaqtda saqlangan. Suv idishiga 2 gram massali suv bo'ladilsa, idishdagi suv bug'lari to'yingan holatda ketadi. To'yingan bug' uchun Mendeleyev preparant tenglamasini tutib olish mumkin. Mana bu yerga yozaman. Demak, CV teng M plus 2 taqsim qadar massa ko'paygan RT. Endi bu yerda bosim, demak mana bor. Su bug'ining to'yingan holatdagi parsial bosimi ma'lum bizga. Demak, shuni yozamiz. 16 kere kilopaskal 10 darajasi 3 bo'ladi. 10 darajasi 3 ko'paytirilgan V 100 litr, demak 100 kere 10 darajasi ya'ni 0.4 metr
M plus 2 taksim Valeri masse. Valeri masse tahsi ise 18 kere 10 derece az min yanındaki malı. Peki hazır mı değil? 10 derece az min yazmayız. Sanki iki tepedeki ikinin gramını alıp gittik. Yazmayız. Kıyayın. Takip. Kıyayın. Temperatura. Temperatura ne? Temperatura. Mana shu yerdan m ni topadigan bo'lsak, 8.4 gram kelib chiqadi. Demak, dastlabki massa 8.4 gram bo'lgan. Endi nima so'ralgan bizdan? Dastlabki havoning absolyut namligini aniqlang. Dastlabki havoning absolyut namligi dastlabki havoning yoting m taqsim v ni hisoblaydigan bo'lsak, bu demak 21 chiqadi, ya'ni 21 gram taqsim 21 deb mana belgilashdan. Dastlabki havoning nisbi namligi esa 7 teng, demak, dastlabki ichlik 21 bo'lgan. Suyun yanlısı kapışmışsa, demek bunu rho 2 kılalımız. M plus 2 taksım R kılalımız. Bana bu ise bizde demek 26. Demek bu suyun yan havanı bağlı. Demek bir şey gibi olaydı. Yine burada 26 gibi bölüp, koyduk kodur koyduken bulsak. Ne için bu sıkar? Takson, takson koyduksan. Göz koyalımız, takson Tapkanchi masalada bir atomni belgilagich uchastki miqdori berildi. Bu jarayonda gazning hajmi va absolyut temperatura qonun bo'yicha o'zgargan. Bu yerda k o'zgarmas kattalik bo'lsa, bu jarayonda gazning bajargan ishini toping. Bu hajm shu qonunga bo'lgan, bilib, saat dedi qonun. Hoz dedi. Ya'ni b bilan to'g'rilashi kerak. New RT formülü. Evet, New RT formülü. Formülü demek. Tane toplaşmak gerek. Evet, buladı. New R. Senin 12. V kvadrat taksam. K kvadrat. Bu kagen. Bunu. Sebe bilen bir sebe kısarırken. Demek. New R. V taksam. K kvadrat. Olmak. Olmak. Bana bu iken. Bu yansıdan keyin ish teng bo'ladi. Ta teng bo'ladi. Tening o'rniga demak u r b ta ta dev. Ish bo'lsak, demak bundan boshlanish o'ladik. Balki u r ta ta kvadrat b kvadrat ta bo'ladi. Demak, 2.4 ning 4.4lar albatta birdan boshlangan grafı için koyulabilir matematik odası bu matematik tepsi kalıcı. Şimdi eşit filtre çıkardık. Eşitini yakın ev olarak. Eşitini yakın filtre ödüm olarak. Bir taksı bir kubeyen ve iki ve iki sıfır bir kubeyen olarak. Şimdi bir kubi ikimiz eşitinin formüge bana belge. Bir kubeyen buna bir kubeyen. Demak, 2 ning o'rniga mana buni olib qo'yadigan bo'lsak, yozib qo'yamiz. Buni olib qo'yamiz. Nima bo'ladi? Taqsimga u r kvadrat taqsim k kvadrat berilgan. 1 ning o'rniga buni 1 qilamiz, buni 1 qilamiz. To'g'rimi? Keyin u r 1 kvadrat taqsim k kvadrat deb chiqadi. Bu yerdan taqsimga U K R sayıp gördüm. Tamam, tamam Allah. U R taksım K kvadrat bölgesi 2.4. Çünkü itibar kartamız U R taksım 2K 2.4 U R taksım K kvadrat 2.4 taksım taksım. Ama az bir kıl fakat bunu aldı. İşlerse yok. Bunu aldı ise iyi var. İyi işe getin, iç getin. Demek delta u a'dan 3 marta katlayken. Demek 3x koşulgen x, 4x, 4x, 6 getin. 3x topşumuz demek 6 4'ye bölgemiz. Demek 3'imiz 6 tası tutur. Yani 1 yarım, 1500 ca oldu. Dibas 3 kereyim ana bölge. Bu cilinde gazın içine gaz kançaki artışını anıqlayın. Hani? Bana şuna sorulup olsa yani delta u'nun 6 katlayken olsa. Kula demek.
Qolgan qancha? Birinchi. Keyin 41. Avtomobil akkumulyatorining yuklash yuzasiga elektromobil tezligini 30 metr tag'in sekunddan 5 metr tag'in sekundgacha kamaytiradi. Bu jarayonda elektromobil akkumulyatorda qancha energiya to'planishini aniqlang. Demak, birinchining javobi bu energiya ilk energiya emas, ya'ni MV4 tahlilchilar MV1 tahlilchilar emas. Ikkinchi bo'lsa ilk ko'radi. Biz akkumulyatorga qancha zaryad to'plangan? To'plangan zaryad umumiy energiyaning bo'ladi. Bir ikkinchi masala. Tuzma, kalit, mag. A vaziyatda bo'lganda ampermetr ko'rsatkichini aniqlang. Ya'ni bu holatda oddiygina effektiv kutlanishni qarshilikka bo'lib qo'yish detal, ya'ni faqatgina qarshilik bor bo'ladi bu. Shuning uchun maksimal kutlanish 160, effektivini topib 160 bo'lamiz. Birinchi holatdagi topish, demak 160 tahsil qilamiz 60 ga. Bu holatda 1,9 chiqadi. Ikkinchi holatda esa B holat, ya'ni B kaliti yo'llangan holatdagi tok so'ralyapti. B kaliti yo'llangandagi tok kuchi teng bo'ladi 160 tahsil kichkina kuchlanish bo'lamiz. Endi qarshilik 60 bo'lmaydi tagini. Dostu aktif karşı kvadrat iken inaktif karşı kvadrat aktif karşı kvadrat RL, yani RL amiye L getirdik. Amiyemiz 400 L 0 kubetirsek 2 kvadrat 80 bula. Tek mevcut 80 kvadrat. Tek tas 100 bula kubetirsek uçup ayrı bulsak ki 1,13 diyen cevap gelip çıkarıyor. 43, 44, 45. masalalarda keyinroq ko'ramiz. Hozircha yetadi shu. Bugun yetarli. Rahmat. Xo'p, kimlargadir yechimlar yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, YouTube'dan kirib videoga like bosib, so'rab qolamiz. Kimga yoqqan bo'lsa. Yoqqan bo'lsa va foydasi kamaydi.